Quyollar do'q urib, bo'richim tursa, nodon ham karillab, donoman desa, farzand otasidan yuzini o'girsa, qiyomat boshlandimi, bu nima bo'lmasa, akani ukadan ko'ngli to'lmasa, opalar singildan xabar olmasa, ukaning akadan ko'ngli to'lmasa, singillar opadan xabar olmasa, farzand to'y qilsa-yu ota bilmasa, qiyomat boshlandimi, bu nima bo'lmasa. Qo'shni och o'tirib, qo'shni pul sotsa, ishongan do'sting ham sirlari yotsa, qo'shni och o'tirib, qo'shni pul sotsa, ishongan do'stlaring sirlari yotsa, eng og'ir kuningda yaqinlar qotsa, qiyomat boshlandimi, bu nima bo'lmasa. Chaqaloq tug'ilib issiq sotilsa, o'tgan marhumlarga toshlar otilsa, arzimas shahadi vatan sotilsa, qiyomat boshlandimi, bu nima bo'lmasa. Inson bo'la turib odam pullasa, qishda qahratonda bodom gullasa, onasin ishidan qizlar uyalsa, qiyomat boshlandimi, bu nima bo'lmasa. Mirzo ham jetti o'lchab bir kesar bugun, yurakdagi dardlar tuzilgan tugun, mirzo ham jetti o'lchab bir kesar bugun, yurakdagi dardlar tuzilgan tugun, bu yorug' olamga Allohdir ustun, men tayyorgarlik ko'ray qiyomat uchun, men tayyorgarlik ko'ray qiyomat uchun.